assalomu alaykum aziz obunachilar aziz yurtdoshlar va bizni musofirchilikdan turib ketayotgan do'stlarimiz va bizni kanalimizda yangi ya'ni mana shu videoni birinchi marta ko'rayotgan do'stlarimiz agar kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz albatta obuna bo'lib qo'yishni va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang bu qo'ng'iroqcha bizni videolarimizni o'tkazib yubormaslikka yordam beradi lar bugun gaplashib o'tadigan mavzumuz juda ham qiziqarli va bu mavzu ko'pincha erkaklarga tegishli ya'ni nega ayolingiz siz bilan jinsiy aloqa qilishni xohlamaydi shuni sabablarini va yechimlarini bugun ko'rib o'tamiz azizlar albatta bu videorolikni ayollarimiz ham ko'rishini tavsiya etaman sababi o'zlari uchun kerak bo'lgan ma'lumotlarni olishadi degan umiddaman azizlar bu videorolik bilan hayotingiz yanada yaxshi tarafga o'zgaradi degan umiddaman kanalda bo'lmasa boshladik azizlar <laughs> hozirgi kunda juda ham ko'p oilalarda ajrashlar urush janjallar juda ham ko'payib ketgan buning sababi oddiy ya'ni bu 90-80-90 foiz -90 hollarda holatlarda bu jinsiy aloqa bilan bog'liq ya'ni jinsiy aloqaning yetishmovchiligi bir birini tushunmasligi jinsiy aloqada shu bilan asta sekinlik bilan bu kichkina muammo asta sekin bora bora kattaga aylanib boradi bora bu keyinchalik har xil janjallar kerak bo'lsa ajrashishgacha -e, olib kelishi mumkin bugun shu mavzuni yoritishga va shu mavzuni yechim topishga harakat qilib ko'ramiz azizlar birinchi sababi bu ayolingiz nega siz bilan jinsiy aloqa qilishni xohlamasligini birinchi sababi bu stress va charchoqlik ha azizlar o'ylab ko'ring erta bilan turadi ayolingiz bolalarni nonushtasini tayyorlaydi ularni bog'chaga yoki maktabga yuboradi o'zi ham ishga ketadi ishda i̇şte, u yerda ishning muammolari bosh og'riqlari hammasini boshidan o'tirib keladi keyinchalik u uyga qaytadi uyda qaytgandan keyin kechki ovqatni qilish kerak albatta bolalari maktabdan keladi bog'chadan keladi eri ishdan keladi erini kutib olishi kerak eriga qarashi kerak bolalarga uyga vazifani tayyorlashga yordam berish kerak bolalarni kiyimlarini dazmol qilish kerak va hokazo bunday muammolar <laughs> ularda juda ham ko'p endi siz tasavvur <laughs> qilib ko'ring u kuni bilan ya'ni ayolingiz kuni bilan charchadi boshi og'ridi stressda kechga kelganda u siz bilan to'shakka yotganda birinchi xayoli nimada bo'ladi bilasizmi uyquda qani tezroq boshimni yostiqqa qo'ysamu i uxlasam deydi a sizni hayolingizdagi jinsiy aloqa yoki siz qilmoqchi bo'lgan jinsiy aloqani o'ylamaydi sababi u charchagan stressda bu eng birinchi sabab hisoblanadi ular uxlashni dam olishni xohlashadi shuning uchun siz bilan jinsiy aloqa qilishni xohlashmaydi bu siz e, unga yoqmaysiz yoki boshqadan emas stress va charchoqdan buning uchun nima qilish kerak albatta hozir aytib o'tgan ishlarni ham qilish kerak lekin o'zingizga bo'lgan hayotni e, normaga keltirib olishnk şey. bu degani hamma narsani rejalashtirish kerak jinsiy aloqani ham rejalashtirish kerak endi rejalashtirish kerak deganda masalan haftani ikkinchi e, kuni втtorник e, soat mana mana bunchada jinsi e, aloqa qilamiz degani emas bu degani e, hamma vaqt ya'ni faqat kechqurun jinsiy aloqa bilan shug'ullanish vaqti emas kunduzguni qiling e, vaqt topib o'zingizga vaqt topgan vaqti ya'ni obeddan e, e, keyinmi yoki ertalab tong bilanmi masalan e, kunim bilan charchaysiz boshqa qilasiz stressda bo'lasiz kechqurun mazza qilib dam olib tong bilan albatta erta turib bu birinchi navbatda erkakka ham erreksiyasi yaxshi bo'ladi va xohishi juda ham kuchli bo'ladi i ayolga ham yaxshi bo'ladi mana shularni hammasini rejalashtirish kerak va uyqu yaxshi bo'lishi kerak agar uyqu yaxshi bo'ladigan bo'lsa yaxshi dam oladigan bo'lsa sizni ayolingiz albatta siz bilan jins aloqa qilishni siz bilan vaqtini ko'proq o'tkazishni xohlaydi shuning uchun albatta ayolingizni juda ham stressga tushirib qo'ymang albatta siz sen men bilan jins aloqa qilishni xohlamaysan deb u bilan boshiga uni aytaversangiz aytaversangiz u bora bora mana shuni boshida aylantirib haqiqatdan ham siz bilan jin qilishni xohlamay qoladi shuning uchun albatta bunday holatlardan e, aylanib o'tishni va mana shu muammoni yechishni tavsiya etaman shuning uchun bu muammoni birgalikda yechib hamma narsani rejalashtirib dam olishni ham ishni ham bolaga qarashni ham jinsiy aloqani ham rejalashtirish kerak bo'ladi azizlar meni to'g'ri tushundingiz degan umiddaman qani endi keyingi muammoga o'tadigan bo'lsak ya'ni keyingi sabab nima sababdan ayollar erni xohlamaydi ikkinchi sababi jinsiy aloqada og'riq ha azizlar agarda sizni ayolingiz siz bilan jinsiy aloqa qila turib jinsiy aloqadan og'riq sezadigan bo'lsa hech qanday lazzatlanishni sezmayotgan bo'lsa hech qanday garmoniyani o'ziga bo'lgan nima deydi ko'cha bo'lsa kayfni sezmayotgan bo'lsa buni o'rniga og'riq sezayotgan bo'lsa albatta u jinsiy aloqa qilishdan ko'ra qilmaslikni xohlaydi o'zingiz o'ylab ko'ring agarda jinsi aloqada og'riq bo'layotgan bo'lsa albatta siz jinsi aloqa qilishni xohlamaysiz buni ko'p sabablari bor jinsiy aloqada og'riqning ko'pchilik sabablari bor bu haqida kanalimizda videorolik ishlab chiqqanmiz albatta bu videorolikni kommentariyaga va mana shu videoning tagiga opisaniyaga yozib qoldiramiz ссылкasini albatta o'tib ko'rishingiz bol ko'rsangiz bo'ladi u yerda jinsiy aloqada nima uchun og'riqlar bo'ladi hamma sabablari keltirib o'tilgan hozir sizlarga bitta sababini eng ko'p uchraydigan sabablardan bittasini aytib o'taman bu jinsiy aloqa payti siz ayolingizni yaxshi ehtirosga olib kelmaysiz uni lazzatlamaysiz ya'ni oddiy til bilan aytadigan bo'lsak prelyuziya bo'lmaydi prelyudiya degani bu jinsiy aloqada ham qilinadigan jinsiy aloqadan oldin qilinadigan holat e, ya'ni o'n besh yigirma daqiqa qilinadigan holat bunda siz ayolingizni erkalashingiz kerak uni o'pishingiz kerak u bilan gaplashishingiz kerak ya'ni ixtirosini oshirishingiz kerak bu ixtiros oshayotgan paytda uni kini ya'ni ваиалны e, область namlanadi agar вагинальный область nam bo'lmay quruq bo'ladigan bo'lsa siz jinsiy aloqa qilgan paytingiz o'ylab ko'ring nam joyga kirib chiqqan qanaqa и quruq joyga kirib chiqsa qanaqa bo'ladi agar quruq joyga kirib chiqadigan bo'lsa u yerda mикротрещинаlar bo'lishi mumkin va bu juda ham kuchli og'riqqa olib keladi endi bu kasallik ham bo'lishi mumkin ya'ni yarig'lanish kasalliklari va boshqa bir kasalliklarda ваiнальный областьning yaxshi namlanmasligi kuzatilishi mumkin bu holatlarda sizlarga albatta lubrikantlar yordam beradi hozirgi kunda lubrikantlar juda ham ko'p lekin eng ishonchli lubrikantlardan bittasi bu soft kompaniyasini ya'ni o'zbekistondagi eng yaxshi rivojlanib borayotgan soft kompaniyasining lubrikantlari hisoblanadi lubrikantlar sizdagi mana shu вагинальный областьnin yaxshi namlanmasligini oldini oladi yaxshi namlaydi u yerni agar u yerda yallig'lanish bo'ladigan bo'lsa uni davolashda yordam beradi undan tashqari u yerda трещина bo'ladigan bo'lsa shuni oldini oladi azizlar albatta buni nepoредственно jinsiy loqa vaqti jinsiy e, aloqadan oldin jinsiy aloqa payti farqi yo'q hamma vaqt bundan mana shu soft kompaniyasining lubrikantlaridan foydalansangiz bo'ladi albatta buni foydasi juda ham ko'p aytib o'tganimdek u yerdagi mikrotreshinlar e, yallig'lanishlarni oldini oladi va sizni jinsiy aloqangizni lazzatlanarli qilib beradi ya'ni og'riqlarsiz o'tishiga yordam beradi azizlar albatta bu e, lubrikantlarni o'zingizni yashayotgan joydagi aptekalardan so'rashlaringiz mumkin yoki bo'lmasa e, telegram guruh ochilibdi telegramda e, telegram kanalni siлkasini mana shu yerda qoldiramiz mana shu video tagida qoldiramiz albatta va komentariyadan bu kanalni ссылkasini topib u yerga o'tishingiz mumkin bo'ladi azizlar albatta endi keyingi sababiga keladigan bo'lsak albatta bu jinsiy aloqaning juda ko'p bo'lishi albatta har kim individual bo'ladi jinsiy aloqa davomiyligi va uni soni endi agarda jinsiy aloqa juda ham ko'p bo'ladigan bo'lsa masalan sizni ayolingiz endi aytaylik bu primмерno haftasiga to'rt kun yoki uch kunl uch kun haftasiga jins aloqani xohlaydi masalan a siz kunda uch marta qiladigan bo'lsangiz albatta sizni ayolingiz jins aloqa qilishdan charchaydi va jins aloqa qilishni xohlamaydi albatta bunday holatlarda nima qilish kerak alternativ yo'llarni topish kerak albatta sizni partnyoringiz ya'ni eringiz jinsiy aloqani juda ham ko'p xohlaydi lekin siz unchalik ko'p xohlamaysiz bu tabiiy hol bundan xavotirlanish shart emas siz o'zingizni eringizga alternativ yo'llarni qidirishga unga boshqa taraflama lazzatlanishga yordam berishingiz kerak va bu yechim hisoblanadi endi keyingisiga keladigan bo'lsak ya'ni keyingi sababi bu jinsiy aloqadan lazzatlanishni to'xtatib qo'yadi ayolingiz ha bu nima degani siz jinsiy aloqa bilan shug'ullanyapsiz ya'ni e, erkaklar jinsiy aloqadan keyin albatta e, evakuyatsiya bo'ladigan bo'lsa u e, lazzatlanadi bo'ldi tamom ayolingiz esa unaqa emas ayolda boshqacha bo'ladi uni erkalash kerak jinsiy aloqa davomiyligi ko'p bo'lishi kerak endi har kimda har xil bo'ladi lekin ko'pchilik holatlarda bu jinsiy aloqa davomiyligi bilan e, uni yaxshi o'tishida bo'ladi ya'ni ayolingiz jinsiy aloqadan lazzatlanib bilishi kerak agarda ayolingiz jinsiy aloqadan lazzatlanmayotgan bo'lsa bu bora bora ayolingizda də shunday fikr keladiki yoqmaydigan jinsiy aloqadan ko'ra jinsiy aloqa qilmagan ham ma'qul deb sizdan uzoqlasha boshlaydi jinsiy aloqani xohlamay qoladi albatta bu ko'pincha erkaklarning erta bo'shanib qo'yishi jinsiy olani yaxshi surmasligi bilan bog'liq bo'ladi va ko'pchilik ayollar aytib o'tgan ya'ni so'rovnomalarda aytib o'tishgan jinsiy aloqaning davomiyligi kam bo'lishi jinsiy aloqadan lazzatlanishni lazzatlanolmay qoladi ayollar ha agarda jinsiy aloqa davomiyligi bir daqiqa ikki daqiqa bo'ladigan bo'lsa bu albatta ayollar bu vaqt ichida jinsiy aloqadan lazzatlanolmay qoladi erkaklar esa albatta lazzatlanib bilishi mumkin endi shuni oldini olish uchun ya'ni erta bo'shanishni oldini olish uchun nima qilish kerak albatta bu haqida ko'p aytib o'tganman kanalmda albatta bu haqida ko'p video topishingiz mumkin yana bitta yo'lini aytib aytib o'taman hozir bu jinsiy aloqada erta boshlanishini sababi har xil deb o'tganman lekin ko'pincha bu holatlarda jinsiy olat boshining o'ta sezuvchanligi bo'ladi agar sizda mana shu jinsiy olat boshining o'ta sezuvchanligi bo'layotgan bo'lsa jinsiy aloqa davomiyligi kam bo'layotgan bo'lsa siz soft men spray albatta bu spreydan foydalansangiz bo'ladi albatta bu sprey jinsiy aloqadan oldin ya'ni 15-20-30 o'ttiz daqiqa oldin jinsiy olat boshiga va atrofiga sepiladi va kutiladi biroz 15-20 yigirma daqiqa kutilgandan keyin jinsiy aloqani boshlashdan oldin iliq suv bilan yuvib tashlanadi albatta bundan keyin siz jinsiy aloqa bilan shug'ullanishingiz mumkin bo'ladi bunda siz jinsiy aloqa davomiyligini yigirma besh o'ttiz daqiqagacha kerak bo'lsa qirq daqiqagacha uzaytirishingiz mumkin bo'ladi va siz ya'ni sizning ayolingiz jinsi aloqada lazzatlana boshlaydi qanchalik vaqti ko'p bo'ladigan bo'lsa va продуктивный bo'ladigan bo'lsa sizni jinsi aloqangiz ayolingiz lazzatlanadi jinsi aloqadan va jinsi aloqadan qochmaydi bundan keyin ya'ni jinsi aloqa qilishni xohlaydi albatta bu spray juda ham foydali hisoblanadi hozir aytib o'tgan soft man spray ə, də, bu ham o'zingiz yashayotgan joyingizdan aptekalardan so'rashingiz mumkin bu aptekalarda sotiladi va albatta bu эффективны hisoblanadi agar onlayn kerak bo'ladigan bo'lsa bu telegram guruhini ya'ni telegram kanalini mana shu videoning tagida opisaniyada va kommentariyada qoldiramiz albatta o'tib ko'rib u yerdan o'zingizga kerak bo'lgan mahsulotlarni xarid qilishingiz mumkin bo'ladi azizlar bu kanal albatta yaxshi kanal ochishibdi u yerda xalqimizga ya'ni mana shunday muammosi bor xalqimizga foydali mahsulotlarni chiqarishyapti albatta bu sizlarga foydali bo'ladi degan umiddamiz bu kanalni ochgan odamlar esa xalqimizni o'ylab bu hozir juda ham ko'p internet saytlarda ko'ryapman bu mahsulot juda ham qimmat bo'lib ketgan bu yerda esa juda ham arzon eng arzon narxlarda qo'yishibdi albatta bu sizga foydali bo'ladi degan yani, umiddamiz azizlar va sizni sog'ligingizga jins aloqangizga va sizni hissangizga ham foydali bo'ladi degan yani, umiddamiz keyingi sababiga keladigan bo'lsak azizlar bu kasallik albatta agarda ayolingiz kasal bo'ladigan bo'lsa bu siz albatta jins soloq qilishni xohlamaydi u сахарный diabet bo'ladimi artrit bo'ladimi boshqa kasalliklar bo'ladimi albatta kasallik bo'ldimi albatta bu kasallikni davolashdan tashqari boshqa hech nimani xohlamaydi ayolingiz bu birinchisi endi keyingisi garmonal o'zgarish ha albatta har qanday garmona o'zgarish ham ayollarda jinsiy aloqani ko'pincha jinsiy aloqani xohishni yo'qotadi shuning uchun agarda ayolingizda garmonal o'zgarish kuzatayotgan bo'lsangiz albatta endokrinolog ko'rigiga uchrashib u yerda albatta garmon analizini topshirib hammasini ko'rib davolashingiz kerak bo'ladi keyingisi bu tabletkalar dori e, vositalar oralni kontraseptiv bor bular jinsiy aloqani e, ya'ni jinsiy aloqa xohishni kamaytirib yuborishi mumkin albatta bu hammada har xil ta'sir etishi mumkin lekin ko'pchilik ayollarda oralni kontraseptiv vositalar jinsiy aloqaga bo'lgan xohishni kuchaytirishi mumkin oralni kontraseptiv dori vositalari bular nima deyishingiz mumkin bular e, homiladorlikdan saqlanuvchi dori preparatlar hisoblanadi azizlar keyingi sabab bu alkogol mahsulotlari va narkotik mahsulotlarini iste'mol qilish ham sizni jins aloqaga bo'lgan xohishingizni pasaytirib kerak bo'lsa yo'q qilib yuborishi mumkin buni oddiy til bilan tushuntirib o'taman tasavvur qiling bu birinchi mana eshik deb tasavvur qiling agar siz jins aloqa bilan shug'ullanib turib mana shu lazzatlanish nuqtasiga kelganda mana shu kalit bilan mana shu eshikni ya'ni tumaloq eshik ya'ni zamog'ini tumaloq zamokni kalit bilan tumaloq kalit bilan ochishingiz mumkin ya'ni oddiy qilib aytganda bu lazzatlanish vaqti bu esa mana shuni ochsangiz lazzatlanasiz jinsi uloq qilganda mana shu bilan eshik ochiladi siz lazzatlanasiz endi siz tasavvur qiling siz alkogol mahsulotlarini iste'mol qilyapsiz yoki ya narkotik moddalarni iste'mol qilyapsiz siz lazzatlanish естественный emas искусственный bo'lib qoladi bu degani mana bu yerdagi kalit o'zgaradi ya'ni bu degani siz endi eshikni lazzatlanish eshigini uchburchak kulf bilan ochasiz uchburchak kalit bilan ochasiz uchburchak uç kulfni uchburchak kalit bilan bu degani siz alkogol mahsulotlari va narkotik moddalarni iste'mol qilib mana shu kalitga o'zgartirdingiz lazzatlanishni endi siz faqat mana shu bilan lazzatlanib ya'ni mana shu bilan ochib lazzatlanishingiz mumkin tasavvur qiling siz mana shuni e, alkogol mahsulotlari va narkotikni iste'mol qilib mana shu lazzatlanib yuribsiz endi siz jinsiy aloqa qilsangiz sizni mana bu tumaloq kalitingiz mana bu uchburchakka to'g'ri kelmaydi siz jinsiy aloqadan lazzatlanolmay qolasiz sizni lazzatlanishingiz faqat mana shu alkogol va narkotik mahsulotlariga qaram bo'lib qoladi siz endi lazzatlanishni jinsiy aloqadan ololmaysiz faqat mana shundan olasiz buni oddiy qilib tushuntirib o'tdim degan umiddaman azizlar shuning uchun bu alkogol mahsulotlarini va narkotik mahsulotlarni iste'mol qilmaslikni tavsiya etaman keyingi sababiga keladigan bo'lsak bu uyqusazlik ha bu a, statistik ma'lumotlarga ko'ra ham uyquni yaxshi uy uxlab yaxshi dam olib turgan juftlik kam uxlagan juftlikka qaraganda jins aloqani ko'proq xohlashar ekan shuning uchun azizlar vaqtida uxlab vaqtida turishingizni tavsiya etaman va yaxshi dam olishingizni tavsiya etaman bu ham jinsiy aloqani yaxshi bo'lishini ta'minlab beradi keyingisi keyingisi esa bu o'tiroq hayot tarzi o'troq ish tarzi albatta ayollar ko'p bir joyda o'tirib ish qiladigan bo'ladigan bo'lsa bu salbiy ta'sir qiladi jinsiy hayotiga sababi u yerda qon aylanishi yaxshi bo'lmaydi qon aylanishi yaxshi bo'lgandan bo'lmagandan keyin bu gormonal o'zgarishlarga yallanish kasalliklariga ko'p muammolarga olib kelishi mumkin shuning uchun ko'proq harakatda bo'lib turish kerak albatta bu sizni kichik tos a'zolarida qonni yaxshi aylanishiga olib keladi -ge bu esa jinsi aloqani yaxshilaydi keyingi sabab bu azizlar bir xillik ya'ni jinsiy aloqani bir xil bo'lishi ya'ni bir pozada faqat bir pozada bo'lishi bu ham odamni joniga tegib ketadi jins aloqadan uzoqlashshga jinsi aloqa qilishni yoqtirmay qolishiga sabab bo'ladi albatta bir xillik ya'ni oddiy qilib aytadigan bo'lsam mana siz birinchi marta jinsi aloqa qildingiz hammasi zo'r dafamin garmon ya'ni lazzatlanish garmoni ishlab chiqarilyapti zo'r ko'p ishlab chiqarilyapti endi buni mana shu bir pozada bir xil qilib yuribsiz bu qanchalik shu bir pozada bir xillik qilaversangiz dafamin garmoni ham shuncha kam ishlab chiqarib boradi ya'ni lazzatlanish kamayib boradi shuning uchun har xil pozalardan va спальный emas boshqa joyda masalan баняdami yoki boshqa yerdami buni obstanovkani o'zgartiring pozani o'zgartiring jinsi aloqa vaqtini o'zgartiring masalan kechqurun emas ertalab yoki kunduz gün, kuni va sizni hayotingiz jinsiy hayotingiz разнообразный bo'ladi bu esa loqadan lazzatlanishni yanada kuchaytiradi endi keyingi sababiga keladigan bo'lsak azizlar bu hozirgi kundagi eng bir muammolardan biri ə, bu degani hammamizda hozir ko'pchilikda kompyuter noutbuk planshet playstation yana bir bolalar gadjetlar juda ham ko'p buni pastelga olib borish ya'ni siz yotadigan yotoqxonaga siz dam oladigan yotoqxonaga olib kirish albatta bular jinsiy aloqa ya'ni jinsiy hayotingizga putur yetkazadi sababi siz dam olishdan yoki jinsiy aloqa qilishdan ko'ra siz mana shu playstation deysizmi kompyuter telefon noutbuk hammasi bilan shug'ullansangiz albatta jinsiy hayotingiz yaxshi bo'lmaydi bu salbiy ta'sir qiladi maslahatim mana shu gadjetlardan sizni o'zingizni spalniyngizni yiroq tuting u yeringiz siz uchun sizni kirib dam oladigan u yerda jinsiy aloqa qiladigan u yerda uxlab dam oladigan joyingiz комфortnый bo'lishi kerak albatta bu narsalardan yiroq qilsangiz sizni jinsiy hayotingiz ham yaxshilanadi azizlar azizlar bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz bizni kuzatishda davom eting kanalimizga obuna bo'ling va kommentariyani to'ldirib tashlaysiz degan umiddaman azizlar telegram kanaliga ham obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin va mana shu videoga bitta layk ham esingizdan chiqmasan azizlar sog' bo'ling salomat bo'ling sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling azizlar sizlar bilan doktor sabirov bo'ldi